أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد الله على توفيقه ونسأله هداية طريقه ونصلي على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم جماعة aldı bilen Cenab-ı Allah Teala'dan şu tutuyotgan rozlarımızı, kıvatlan ibadetlerimizden kabul kılışını sorayımız. Allah Teala bizni sadık bendelerinin katarından kılsın. Hem de bugün ben toxtalmoqchi olan tema tezkiyetun nefs, tezkiyetul qalb. Yani qalbni farklash ve qalbni tezkiye qilish. Mushaqda men qisqagina to'xtalib o'taman. Hem de bu tema nihayet bir çoğun tema ekan. Shunday qarag'animizda intayin katta o'tgan olimlarniki, ulamolarniki, salaf solih ustozlarniki ilimde takammullashib bir ma'lum bir chekka yetgandan keyin to'xtagan va o'zini shuningga beg'ishlagan narsa o'sha tazkiya ekan. Ya'ni qalbimizni poklayla, nafsimizni poklayla. Bu dunyo fani ekan. Mushuningga kerak kuchab bu dunyodan ketayla degan ekan. İmam G'azzolining hayotiga qarasaqmi shu. İmam-ül Harameyn Cüvayni'nin hayatına qarasaq mı? Tabarani, Qurtubi, İmam Maverdi qatarlıq katta ulamalarniki hayatıga qarasaq, hammasiniki ma'lum bir yerga kelgan chaqda mana o'sha yerga qattiq kuchganligini bayqaymiz. Masalan, İhya Ulumuddin nomli shonliq asarni İmam G'azzoli mana bu shu bir hissiyatda turgan holatda yozgan. Shunga kitobning boshini oxirisigacha insonniki nafsini poklash, Robbisiga yaqinlashtirish, hatalardan tövbe kılış muşaqda yozilganında. Endi bu nima degan gap tazkiyatun nafsi? Bu qanchalik muhim? Buni qanday qilamiz? Endi muşaqda to'xtalamiz. Estağfirullah. Qiyomat kunisi Allah'ning dargohida, ya'ni qiyomatda mal, bala, avlodlar foyda manfaat bermaydi. Faqat o foyda manfaat olalaydigan kishi Allah'ın dergahıga selim bir kalp bilen bağlan kişi anındaki faydalanaydı deydi. Hem de şu ayetniki tefsirsiga şuna bir qarsak, İmam Qurtubi rahimahullah bunu şuna tefsirleydi. Nimişqa kıyamet günü de ahirette dünyadaki mal ne tılgalıdı? Nimişqa mal deydi o dese? Çünkü dünyanın kanuniyeti pulva adamdaki gibi bize bekirek çıkılgan. Pulu adamın işi iştigerek bulduğun. Şuna bir kanuniyette. Pulu adam kırganda pulu adamın işi bekirek akıdığın bir kanuniyette. Şuna Allah Teala ama dünyadaki kanuniyetin ahiret akmaydı. Ama dünya ıskatmaydı. Demekçiye deydi. Ondan sonra Benun demiş ki ballarını tılgaldı, oğullarını dese bunu da bir qancha xil vajini akildi ekan. Birisi insondagi fitratida o'ziniki ballarının köp buluşundan faxrlanadigan bir fitrat var deydi. Allah Teala shuni yaratgan inson deydi. Yani bizning jamoatimiz ko'p. Biz palonchi jamoat, mening muncha balam bor. Biz shuna ko'p odam deydigan faxrlanadigan bir insonlar shuna bir ruh bor. Va Qur'oni Karim shunday bir jamiyatning ustiga tushgan deydi. O'ziniki odamning ko'p bo'lishi bilan, qabilasining ko'p bo'lishi bilan faxrlanadigan bir jamiyat ustiga Qur'oni Karim nozil bo'lgan. Shunga sen faxrlanayotgan şu balla sana asqatmaydi qiyomat kunisi demakchi deydi. Yana birisi de bir otniki beshi siqishgan chaqda, qiyinchilikka uchirgan chaqda balasi kelib boqmasa, hech kim kelib boqmaydi. Hech kim kelib yordam qilmaydi uningga. Seninki insonlar ichidagi eng oxirgi yordam tayanchingmi qiyomat kuni sana asqatmaydi demakchi deydi. Va yana bir vajhida bu İbrahim Aleyhisselam hakkında nazil olan ayet. Bu ayetin beşinde İbrahim Aleyhisselam'ın kıssalarını bayan kelgan. Bu İbrahim Aleyhisselam hakkında demekçe. Yani İbrahim Aleyhisselam şunda bir katta peygamber. Peygamberlerin en katılardan birisi. Biz dua kılsak Allahümme salli ala seyyidina Muhammed kema sallayta ala İbrahim de dua kılmaz. Ya Allah, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a yaxşılık kılın. Xuddi İbrahim Aleyhisselam yaxşılık qilganda yaxşılık qilganda dua qilamiz. Yani İbrahim Aleyhisselam shunday katta yaxshiliklarga erishgan, shunga muyassar bo'lgan payg'ambar. Ashunda bir payg'ambarmi qiyomat kunisi otasiga igulamaydi deydi. Uning otasi Qur'onda baba Azar butparastlik ustida ketib qoldi. Demak,
Misha aytgan kelgan chaqda mal, bala, dunyo o qiyomatda bu foydalar, bu balla, mallar oqmaydi. Sana foyda berolmaydi deb, bu yerda illoda bir istisno keldi. Faqatla kimiki Allohning dargohiga, Allohning huzuriga salim bir qalb bilan borgan kishi foydalalaydi dedi. Xo'sh, endi bu salim qalbni qanday yasaymiz? Qanday temizlaymiz qalbni? Desa, İmam Gazali rahimahullah İhya Ulumuddin'da nurgun mundarjilar bilan mushaqtana to'xtaldik. Biz buningdan bir qanchasi haqida to'xtalib o'taylik. Birinchisi, bu qalbni paylaşniki yo'llariniki shu salaf solih ulamolar qatorliqlar ko'rsatgan yo'llarniki birinchisi mujadalatun nafs. Nafs bilan mujadala qilish. Nafsining xohlagan narsiga agishib emaslik. Nafsini boshqarib turish. Nafsam xolida, ko'nglim tatdi deb qilib emaslik. Chunki oyatda bor. İnnan nafsa la ammaratun bis-su'i. Bir oyatniki qisqanimizi. Nafs degan ko'pincha yomon narsaga bor qo'ydi. Deydi. Shunga buni ulamolar noit nafsini qattiq boshqarib kelgan ekan. Masalan, o'sha Sufyan as-Savri rahimahulloh. Shuna bir katta mujtahid mutlaq. İmam Abu Hanifa rahimahulloh bilan zamonda sho'p yashagan. Hijratning 97-yilisi tug'ilgan İmam Abu Hanifa rahimahulloh vafot bo'lgandan keyin kishilar shunday deyishdi ekan. İmam Azam ketdi. Eng cho'ng qozi quzzatliq o'rni bo'sh qoldi. Endi bu o'ringa kim mas keladi desa, kishilar Sufyan as-Savri mas keldi. Ashu olim deyishdi ekanlar. Bunu anlagan şu vaqtdagi xalifa, Umaviylarning xalifasi Abu Ja'far Mansur xatabat ekan. Kelib, shu xilofatniki eng cho'ng o'ringa silkab o'taslar degandan keyin odam unmaydi ekan. Ya, deb. Nima ish qiladi desa, İmam Abu Hanifa'ning unmasligi shu. Chunki ular zaten meni yeb anglamaydi. Men u yerga borsam, ularning neni ishini yapib qo'ysam, to'g'ri narsani xato deb qo'yishim mumkin. Xato narsaga to'g'ri deb qo'yishim mumkin. Shunga men aralashmayman, yiroq turay. Degan maqsadda men ham maskanmayman bo'ldi deb unmaydi ekan. Buni da anlagan bu xalifa tutib kelishga buyurdi ekan. Bu Sufyan as-Savri rahimahulloh shu qashqancha Makkaga bordi ekan. Makkaga borgandan keyin tuyuqsizda bir mujtahid paydo qildilar, katta bir olim paydo qildilar. Xuddi quyoshni etakda to'sqil bo'lmagandek, kishilar payqab qildilar, katta bir odamni kelib qolganligini yushirib tursinmi? Sufyan as-Savri kelibdi degandan keyin Makkadagi xalifaning valisi uningga buni hamda kuch bilan hal qilolmaydi buni. Pul beraylar deb, shu patnosda necha kilo oltinni apirib, oldiga qo'yib, shuni qabul qilslar, shu xalifamizning sizga ko'ngli desa, yo'q deb unmaydi ekan. Kishilar hayron qilishadi atrofdagi kishilar. Chunki birisi necha kilo oltinni beraqlar, sunuqliq, yo'q, olmayman desa, atrofdagi kishilar hayron qilib so'raydi ekan. Ey imom, bu harommi desa, yo'q, harom emas. Buni olib qo'ygandan keyin men hamda o'zimga munosib bo'lmagan gaplarni deb qo'yishim mumkin. Bularning xatolari ko'z yumib qilishim mumkin. Men buni xohlamayman deb targ'ib etgan. G'azablangan bu nima Ashoq xalifa yana buni tutinglar degandan keyin bir umr qochdi ekan bu odam. U yerga qochdi, bu yerga qochdi, oxiri Basraga qochib shu yerda vafot bo'ldi ekan. Tuzuk bir uy o'moqliq odamlar. Agar xohlasa necha kilo oltini, shu vaqtdagi eng millioner boy odam bo'ldi. Ammo nafsi xohlagan narsani qilmoqliq. Nafsini dushman tutqiliq. Shunga Alloh taolo odamlarning nomini aziz qiliqliq bugungacha biz ismini o'qisak rahimahulloh deb duo qilib yutamiz. Yana bir misol bor. Shu Mukashifatul Qulubda shuna bir misolni akildi. Malik ibn Dinar rahimahulloh. Bu odam katta bir olim. Ayni zamonsidagi birinchisi. Olimlarningki eng ustuni. Bu odam Basrada bir mevilik bozor bir qilgan. Mevilik bozor bir qilib, ko'ngli shu mevalarning ichida anjurni tatib ekan. Anjur shuna tatib qurab turgan. Yigizga qoldi ekan. Shuning bilan bu adam yeni aktris pul yo'q. Shuning bilan shu baqqolni berib, tutidagi oyog'ini silib, men oyoqni asla, menga mushunga munosib bir anjur basda bir yesam mamdo deydi ekan. Degandan baqqol shunda qarab etib, "Yo, oyoqlar pulni ketibdi, taqsir, anjur beramayman" degandan keyin qayta 3 qatimcha u odam shada yolg'ir qoldi ekan. "Basingiz bir yesam mamdo" deb.
Unmay gel bakkal. Şuna Malik ibn Dinar rahimahullah burada kit kaldı gel. Atrafındaki kişiler tanı kılıçı gel bakkalga. Bir kağıdım olsun ben sanmasın de. Kim olsa bilemse bu ne? Malik ibn Dinar. Zamanımızdaki en alim, zahid, takvadır alim bu. Şundan rencit koydum bu. Bir kağıdım olsun ben sanmasın de dese. Şunun bilan nelikte bakkal hıcılık kitap. Özniki bir kulu var kayında. Bir sıvat öncürsünü tutkuzup. Sen bu şunu kitvatkan Malik ibn Dinar'ı ber alsan. Sen azat deydi ki. Şunun bilan nelikte kol koyucu kitap yügrep verip aldık uyutvaldı ki. Aldık uyutvalıp asla kısa amayma deydi ki. Nene burulup lansa yine aldık uyutvaldı ki. Aşağı Arapçadan nelikte bize anlatıldı deydi. Toxtumay tural aldı deydi. Nuvanda kılsa dese. Sizin şunu asla. Ben azat yüktü emasman. Meniki igen muşlanmışlar dedi. Degenden keyin sen bu azat yüktükense ben nefsimi kuduqamıyorum. Mening nefsim putumdaki ayığımni silip muşu bazarda haqning oldida xor qatdim meni. Men ikkinchi anjur yemayman. Alloh qasam deb qasam qilib ketib qoldi ekan. İmam Zahabi rahimahullah o'zining tarix kitobida Malik ibn Dinar tunishtirib, mushu vaqaligida bu adam hayotida keyin anjur yemasdan ketib qoldi deydi. Demek nefsi bu endi yemek içmekdeki pul madaniyatki bir misal. Bunun başka nurgun narsalar var. Gazap buluş mümkün, riya buluş mümkün, kibir buluş mümkün. Kalbimizden keselliklerden. Hani şundan buraya gelgen çağda, hani şu vakitte nefsimizden başvuru alsak, bana bu mücadeletin nefsi bulduk ya. Bu bir İmam Gazali rahimahullah tezkiyatun nefs kılıştık ki yollarındaki birisi mücadelatun nefsi. Nefsinizle mücadele kılın. Nefsiniz xalqan dersin kıpri vermem deydi. Katta ulamalarning tarixi şu. Ularning nima uchun to'xtamay namoz o'qiydiganda, to'xtamay ro'za tutganda. İmam Marg'inani mesela 14 yıl ro'za tutgan, to'xtamay ro'za tutib, to'xtamay ibodat qilib nima ishqa? Ular bir narsani bayqab qilib nefsimizga xalqan narsa qo'yib bermayli. Mush narsani bayqab qilib. Hem de İmam Gazali rahimahullah gösterken ikinci yol muhasebatun nefsi. Muhasebatun nefsi. Yani nefsi bilen hesap kitap kılışış. Nayeti güzel bir misal ekildi. Bir Müslüman, akıllı Müslüman deydi. Bir ticaretçi okşaydı. Ticaretçi her güne uyga ticaret kılıp qaytib, ma narsadan unchalik payda qilma, mana da ziyon tortibman. Ma bir narsa payda qildim, ma ziyon qildim, ma qulamni qopdi. Daftarga yezib chiqirdi. Akıllı Müslümanlar uyga qaytgandan keyin shuni hisoblash kerak. Men falan narsani xato qildim, falan narsani to'g'ri qildim, ma'lumotlar ketib qopdi. Deb hisobdan qilsin. To'g'ri qilganiga Allohga shukr etsin, xato qilganiga tövbe qilsin, yansin deydi. Endi bu özü bilan hisob kitob qilishi sunnat bu. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu sunnati, uning boshqa sahobalarning sunnati. Umar roziyallohu anhu Umar qilgan narsa muhasaba. Umar roziyallohu anhu Faruq qilgan narsa muhasaba. Payg'ambar alayhisalom Abu Bakr fil cennet, Umar fil cennet, Osman fil cennet, falanca cennet girdi o deb cennetke xush bisharat berdi. Hayat holatda. Ama her bir sahabiniki alaydı bir ortiqchiligi bor. Hammasiga o'xshash bir narsa emas. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni jannatga qilgan narsa siddiqlik. Hammasi tashlab ketganda bu zot Rasululloh bilan birlikda. Hammasi taradduq qilganda Abu Bakr roziyallohu anhu Rasululloh bilan birlikda. Siddiqda, do'stlikda, tang hijrat qilganda oxirgacha yetib turdi. Bu Alloh taologa yaragan narsa mushu deydi odamlar. Ondan sonra Umar ibn Xattobni cho'q. Buni jannatdan xush bisharat berilgan. Bu ameli nima desa muhasaba qilish. Şu orqali, ya'ni o'zidan hisob kitob qilib turgan bu zot deydi. Ham Umar roziyallohu anhu shunday go'zal so'zi bor. Muchu gap Umar roziyallohu anhu aka, ya'ni hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sizlarga cho'ng bir hisob kuni kelgichan, o'lim kelgichan, qiyomat kelgichan o'zingizlarni hisob kitob qilib turinglar deydi. Endi siratni o'qiganlar bildi. Endi bir ayol yog'onni tomg'atgan qiyofat kirib oldi. Bolalari ash, yig'lab uxlamaydi. Umar roziyallohu anhu shadi yutib qoldi. Nima ish qilyapsiz desa, qursuğu aç balamniki uxlamayotdi da balalarim. Şunu yağandan tamıqatgan qiyofat kirib oldim. Uxluqichan shuna qilyapman degandan keyin Umar roziyallohu anhu yig'lab ketdi. Men nima qo'ydim? Ular aç tursa, men qursuğim to'q tursa, men Alloh qanoq hisob berma deb nayt qattiq yig'lab ketdi. Va nimaga baytul mal berib, nimani unni elib apamoqchi bo'lsa, qiz yenilik sahoba men kutirib olay desa, qiyomat kuni sen meni nimamni amallarimni sen kutiramsan deb ashada nayt inat bor.
Demek Ömer radıyallahu anh Ömer kılan nerse nima? Muhasebe. Bu peygamber Aleyhisselam'ın sahabelerinin ve onun iki salaf salih ulemalarının sünneti bu. Oşlarının yolu. Bu ikinci nerse. Hem de üçüncüsü. İmam Gazali rahimahullah bu tezkiyatun nefsiga elip bardığan onunki vesail yollarınınki üçüncüsü zikrullah deydi. Allah'ını köp zikir kılış. Bundan başka çare yok deydi. Nimiş kalırsa Müslümanlıkka kalbi bir aynak okşaydı. Onu to'xtamay silip tazlab turish kerak. Ana shu tazaydigan narsa Allohning zikridir. Allohning zikridir. Allohning muhabbati qalbga kirmay turib bir qalb temizlanmaydi, pokizlanmaydi. Bundan başqa chora yo'q deydi. İmam Gazali ve onun başka bayağı ismini tilga olgan ulamalarning hammasiniki eng oxirisida diqqat qilgan o'zini bergan yeri nima? Shu tazkiyaning ichidagi zikr. Maşı narsiga köp ehmiyet bergan. Nimiş qaldisa, aşağıda bir hadis bilan bu babni ayaqlashtirdik ekan. Nimiş qaldisa, bu yaman amali köp emasmi? Bu Allah ve onun payg'ambar rozi qilgan amal emasmi? Alloh taolo mana shu kishilarni rozi ketgan emasmi deb Buxoriydagi va Imom Muslim rivoyat qilgan Sahih Muslimdagi bir hadisni keldik. Muttafaqun alayhi bo'lgan. Men shu so'zimni shu hadis bilan ayaqlashtirman. Bismillahirrohmanirrohim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله ملائكة يطوفون في الطرق يلتمسون أهل الذكر. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı ki Allah Teala'nın perişleri içinde ma'lum bir perişleri var. Ular şu koçularını aylanıp yürüydü. Fıkrab yürüydü. Qayerdedir şu zikir ehli? Nerededir? Yeltemisuna ehle zikri dedi Resulullah. Qayerdedir? Nerededir? Deb aylanıp yürüydüğün perişler var bir Türk'üm deydi. Ama İmam Bedriddin Ayni rahimahullah Buxoriy yozgan sharhisida müşetki ehli zikirga kim o desa 4-5 xil kishini sanaydi. Birisi masjid ehli, namoz o'qib kelgan kishilarning hammasini ko'rsatdi deydi. Ular ibodat qilib keldi, Allohning asiga keldi. Mushu masjid ehlini kelmasa zikr ehlidir deydi. Yana birisi Qur'on ehli, Qur'on o'qiyotganlarning hammasi shu. Hadis ehli, Rasulullohning hadisini o'qiyotganlar va diniy darslar munoqish qilayotgan taliblar va yana birisi Allohni Allah deb zikr qilayotgan kishilarni ko'rsatdi. Muşu kişiler, bu 5 türlü kişi ehli zikirdir deydi. Hadiste ahirisi şu, فَاِذَا وَجَدُوا قَوْمًا يَذْكُرُونَ اللّٰهِ Ular kaçan iki periştiler, Allah'ın zikir kılatkan bir kavim tapkan çağda فَتَنَادَوْا هَلُمُّ اِلَى حَاجَتِكُمْ Birbirisi çağırışıdaki, oy kilinler, buna sizler izdavatkan kişiler mi yediken o deyip, sizlerinki tapmak çıkan dersanlar mi yediken o deyip birbirisi çağırışıdı deydi. فَيَقُفُّونَهُمْ بِأَجْنِحَتِهِمْ إِلَى السَّمَاءِ الدُّنْيَا Andın ola kanatlarından şunda oruç oldu ki perişlerin köprü gidip kanatla asman geçen, dünya asman geçen takış gitti diyor deydi. قَالَ فَيَقُلْ فَيَسْأَلُهُمْ رَبُّهُمْ Andın Allah Teala sorayım ki avladın, perişlerden وَهُوَ أَعْلَمُ مِنْهُمْ Allah Teala hemini bildiğin durup, hemini bilip durduğun durup مَا يَقُولُ عِبَادِي Benim bendilerim ne deyişiyordu diyor deyip şu perişlerden sorayım ki قال تقول يسبحونك ويكبرونك ويحمدونك ويمجدونك Perişte aytırken ki ular sizga tasbih etwatıdı, sizni ulug'lawatıdı, sizning şan şereflerini sözleşwatıdı. Ular sizni naat büyük deb maqtashwatıdı. Hamda aytadi sizga Allah degandan keyin Allah Taala aytadikan ki hal ra'awni deydikan. Ular meni ko'rib qitma degandan keyin periştelar la vallahi ya Rabb ma ra'awka. Ya Allahu qasam seni ko'rib baxmabdi ular degandan keyin Allah Taala kayfa law ra'awni deydikan. Meni ko'rib baqqansa qanaqlar bo'lg'itdi. Meni ko'rgansa qanaqroq ibodat qilata bo'lg'itdi degan gap endi. Desa, farishtalar agar sizni ko'rib baqqan bo'lsa, ashaddalaka ibadatan. Ibodatdan na'itdi ko'p ibodat qilata ular. To'xtamas ibodat qilatdi. Va akthara laka tasbihan. Sizga na'it ko'p tasbih etayotgan bo'ladi deydigan. Allah Taala fama yasaluni. Ular mendan nim so'rayapti degandan keyin farishtalar yasalunaka jannat deydigan. Sizden cennet so'rayapti desa, Allah Taala cennetni ko'rib qoptimi deydi. Hal ra'awha deb. Farishtalar yo, cennetni ko'rib boqmabdi desa, kayfa law ra'awha. Agar u cennetni ko'rib boqqan bo'lsa, qanaqroq bo'ladi desa, farishtalar agar cennetni ko'rib boqqan bo'lsa, tiximi qattiq ibodat qilgan bo'ladi, tiximi qattiq sizga qulchilik qilgan bo'ladi, uningga tiximi
hirs qilgan bo'ladi. Ashaddalaha hirsan deydi. Uning tıxım qiziqib, tıxımı hirs qilgan bo'ladi deydi. Alloh taolo famimma yata'awwadun deydi ekan. Ular nimadan panoh tilovatidir desa, farishtalar minannar deydi ekan. Yani do'zaxdan panoh tilovatidir desa, do'zaxni ko'rib o'qitdim ola degan chog'da, yo'q, do'zaxni ko'rib boqmabdi degandan keyin do'zaxni ko'rib boqqan bo'lsa-chi desa, ular do'zaxni ko'rib boqqan bo'lsa, ashadda minha firaran. Do'zaxda tıxım qaçgan bo'ladi, tıxımı qo'rqqan bo'ladi, tıxımı ana shunga qichish uchun uringan bo'ladi deydi ekan. Allah Teala aytganki, fa inni ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Men sizlarni guvoch qilaman deydi farishtalarga. Men sizlarni guvoch qilaman. Men ularni mag'firat qildim. Hammasini mag'firat qildim shahar zikrni. Degandan keyin farishtalarning orasidan birisi qo'pib deydi ekan. Yaqulu malakun minal malaika fihim fulanun laysa minhum. Yani ularning orasida palanchi birisi bor, gunohkor bir banda bor. Ularning qatorida emas ya Allah. Bir hojat uchun kelib qolgan, ja'ali hojatin. Ma'lum bir ish tufayli palanchini izlab yoki bir ish tufayli shu so'ron kelib qolgan. U ahli zikrning qatorida emasdi u. Desa Alloh taolo humul julasa'u. Ular degan so'rin ahlidir. La yashqa jalisuhum. U shu so'rindagi kishilarning izzat hurmati sababli u so'rinda ziyon topqolmaydi. Uni foydali. Yani zikir ehlining hammasi shu so'rin qatnashgan, boshqa ish tufayli kelib qolgan bo'lsin, boshqa birisini izlab kelib qolgan bo'lsin, shu so'rin qatnashganlar bo'ldi ekan, Alloh taolo qad g'afartu lahu deydi ekan. Oxirida Janob Alloh subhanahu va taoladan shu so'rinlarimizni ana shunday so'rin qilishni so'raymiz. Alloh taolo qalbimizni temizlab, qalbimizni pokizlab, Alloh taologa musulmon holatda uchrashni nasib qilsin. Va da'vana alhamdulillahi robbil alamin.